Tak, shoshilmaymiz, xo'pmi? Ana ko'p so'z tez bersa ham shoshilmanglar. Oydin yig'lab turibdi. Ortidan sekin Abbos kirdi. Oyzinning holatini sezdi va zo'rg'a o'zini ushladi. Olamizmi? Bo'ldi. Aktyorlar holatda-da, sizlar qo'yib qo'ygansizlar. Bo'ldimi? Turaveray, chiqaring. Ketdik. Kamera motoris. 29ga 9. Ketdik aka. Oydin. Shoshilmang, shoshilmang. Oydin, sen hozir mendan yuz o'girding. Sen hozir mendan yuz o'girding. Mendan kechdingmi, Oydin? Mendan kechdingmi, Oydin? Kechdim. Kechdim. Yetar endi Abbos aka. Yetar endi Abbos aka. Ko'rmayapsizmi nimalar bo'lyapti? Ko'rmayapsizmi nimalar bo'layotganini? Seni hech kim bilan ishing bo'lmasin. Seni hech kim bilan ishing bo'lmasin. Biz ikkimiz bir-birimiz uchun yaratilganmiz, Oydin. Biz ikkimiz faqatgina bir-birimiz uchun yaratilganmiz. Yo'q, unday emas. Yo'q, unaqa emas. Agar shunday bo'lganda baxtli bo'lgan bo'lardik. Agar shunaqa bo'lganda biz baxtli bo'lgan bo'lardik. Abbos aka, biz faqat o'zimizni o'ylashga haqqimiz yo'q. Abbos aka, biz faqat o'zimizni o'ylashga haqqimiz yo'q. Atrofga qarang. Atrofga qarang. Hammani qiynab yubordik-ku. Hammani qiynab yubordik-ku. Siz Oyijon bilan dadajonning ko'zlaridagi dardni ko'rdingizmi? Siz Oyijon bilan dadajonning ko'zlaridagi dardni ko'rdingizmi? Yo'q, siz faqat o'zingizni o'ylaysiz. Siz faqat o'zingizni o'ylaysiz. Ularni kim o'ylaydi? Ularni kim o'ylaydi? Meni ota-onamni-chi? Meni ota-onamni-chi? Oyim hatto bizni deb qamalib ham chiqdilar. Oyim hatto bizni deb qamalib ham chiqdilar. Abbos aka, endi tan oling. Men sizga qotillik qila olmayman. Abbos aka, endi tan oling. Men sizga qotillik qila olmayman. Farzand tug'olmayman. Farzand tug'olmayman. Kimga ham keragim bor. Kimga ham keragim bor. Menga keraksan. Menga keraksan. Menga keraksan. Yo'q, menga sizning keragingiz yo'q. Menga sizning keragingiz yo'q. Istamayman, keting. Istamayman, keting, keting. Keting deyapman. Keting deyapman, iltimos. Menga yaqinlashmang. Yelkasidan ushlab o'ziga qarating. Gulim. Gulim deydimi? Quchoqlab oling. Gulim, meni qiynama. Meni qiynama. Abbos aka. Taqdirga qarshi borib bo'lmaydi. Taqdirga qarshi bo'lmaydi. Endi men hech qachon sizga qaytmayman. Endi hech qachon sizga qaytmayman. Agar siz ham boshqasiga uylanib, farzandli bo'lmasangiz, boshqasiga uylanib farzandli bo'lmasangiz, bilib qo'ying, sizdan rozi emasman. Sizdan rozi emasman. Meni kechiring. Meni kechiring. Kechiring. Ushlab tur hali. Stop. Tezki buni qayrilganini olaylik. Bunday xalaqit berdi. Qishda endi nima deysiz? Ajratdilar. Aha. Bering. O'zini oyda o'zgartirib, keyin shunga mosladi. O'zgartirmayapman. Farzand tug'olmaydigan xotin. Ketdik. Holatga kir. Yes. Nechi? 29ga 9 oxiri. Nachalik ketdik. Taqdirga ham, taqdirga qarshi borib bo'lmaydi. Taqdirga qarshi borib bo'lmaydi. Endi men hech qachon sizga qaytmayman. Endi men hech qachon sizga qaytmayman. Agar sizdan boshqasiga uylanib farzandli bo'lmasangiz, sizdan boshqasiga uylanib farzandli sizdan rozi emasman. Sizdan rozi emasman. Meni kechiring. Kechiring. Stop. Yo'lda bolali bo'lishga ko'ndirsam, Suhbat bilan farzandli bo'lishimizga ko'ndirsam, farzandli bo'lishimiz nima? Agar men ota-onamni boshqa surakat yollab, ha, bo'ldi. Agar men ota-onamni ko'ndirib, boshqa surakat yollab, bolali bo'lishga bo'lishimizga ko'ndirsam, ikkimiz yana birga yashashimiz mumkin. Birga yashashimiz mumkin. Faqat sen bu boladan ketishing kerak. Faqat sen bu boladan ketishing kerak. Men bu boladan hech qachon kechmayman. Men bu boladan hech qachon Oydin, o'ylab ish qil. Bu turishda ham boladan, ham mendan ayrilib qolasan. Mendan ayrilib qolasan. Iltimos, shuncha qilgan harakatimizni bir pul qilma. Shuncha qilgan harakatlarimiz bir. Yo'q, men emas. Siz bir pul qilyapsiz. Siz bir pul qilyapsiz. Bizning maqsadimiz farzandli bo'lish edi. Bizning maqsadimiz farzandli bo'lish edi. Xudo bizga farzand berdi. Mana, Xudo bizga farzand. Lekin siz umuman bizni himoya qilish niyatingiz yo'q. Lekin siz umuman bizni himoya qilish niyatingiz yo'q. Faqat shu boladan qutulishga, mendan ajrashishga harakat qilyapsiz. Faqat shu boladan qutulishga, mendan ajrashishga. Oydin, senga tushuntirib charchadim. Oydin, senga tushuntirib charchadim. Qisqasi tanla. Qisqasi tanla. Yo mana shu bolani deysan, yo mana shu bolani yoki meni. Yoki meni. Xo'sh, qaysi birimizdan kecha olasan? Xo'sh. Qaysi birimizdan? Men sizdan hech qachon kechmayman. Men sizdan hech. Lekin bolani ham qaytarib bermayman. Lekin bolani ham qaytarib. Iltimos, bir gapni takror aytavermang. Iltimos, bir gapni takror aytavermang. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Agar bola kerak bo'lsa, meni o'ldirib olasiz. Agar bola kerak bo'lsa, meni o'ldirib olasiz. Oxirida? Ha, bo'ldi, mana bermadim o'sha. Yo'q, agar bola kerak bo'lsa, agar bola kerak bo'lsa, meni o'ldirib olasiz. Meni o'ldirib olasiz. O'ldirib olishingizga to'g'ri keladi. Stop. 13. Начали. O'takamni yorib yubordi siqit. O'takamni yorib yubordi ablah. Yana o'zidan bechorani yasaydi. Yana o'zidan bechorani yasaydi-ya. Bo'ldi, asabiylashma. Asabiylashma. Hech narsa bo'lgani yo'q-ku. Hech narsa bo'lgani yo'q. Bo'lganidachi? Keyin nima qilardik? Keyin nima qilardik? O'zi siz qayerda yuribsiz? O'zi siz qayerda yuribsiz? Biz bugun shaharga ketishimiz kerak edi. Shaharga ketishimiz kerak edi. Oyingni oldidan kelyapman. Oyingni oldidan kelyapman. Undan oldin Sumrani oldiga bordim. Undan oldin Sumrani oldiga bordim. Nima? Siz Sumra bilan uchrashib yuribsizmi? Nima, siz Sumra bilan uchrashib yuribsizmi? Yo'q. Eshitsangchi, u rostdan ham o'zgargan. Eshitsangchi, u rostdan ham o'zgargan. Aybini tan olib uzr so'rayapti. Aybini tan olib uzr so'rayapti. Men ishonmayman uningizga. Ishonmayman uningizga. Ha, mayli. Endi bezovta qilmayman deb aytdi-ku. Endi bezovta qilmayman deb aytdi. Qisqasi bitta muammodan qutuldik. Qisqasi bitta. Men-ku qutuldim. Lekin sizchi? Men qutuldim. Lekin sizchi? Siz yana bir xotinsiz qoldingiz-da. Siz yana bir xotinsiz qoldingiz-da. Oydan qo'ysangchi, bo'lmagan gaplarni. Qo'ysangchi, bo'lmagan gaplarni. Oxirgi paytlar juda asabiy bo'lib qolding. Oxirgi paytlar juda asabiy bo'lib qolding. Jahling chiqsa ko'zingga hech narsa ko'rinmayapti. Hech narsa menga ham og'zingga kelgan gapni gapiryapsan. Og'zingga kelgan gaplarni gapiryapsan. Gapirsam asosim bor. Gapirsam asosim bor. Siz mendan yashirincha bilan uchrashuvdingiz. Siz mendan yashirincha bilan uchrashuvdingiz. Uchrashgan bo'lsam qutulish uchun uchrashdim. Uchrashgan bo'lsam qutulish uchun. Hamma muammoni seni oldingga hal qilmayman-ku. Hamma muammoni seni oldingda hal qilmayman-ku. Shundoq ham zo'r o'zingga kelyapsan. Shundoq ham endi o'zingga kelyapsan. Mayli, Sumburani qo'y. Mayli, Sumburani qo'y. Boshqa muhim masala bor. Abbos aka, keyin gaplashamiz. Muhim masala bor. Abbos aka, keyin gaplashamiz. Bitta mana shu muhim masalani bitta urib yuborib ketib qolmasdan. Mayli, qo'y. Mayli, Sumburani qo'y. Sumburani qo'y. Boshqa muhim masala bor. Abbos aka, keyin gaplashamiz. Yaxshi. Men tashqarida bo'laman. Men tashqarida bo'laman. Stop. Necha oylik ekan? Necha oylik ekan kichkina? Bir oydan endi ochdi. Endi ochdi. Hal qilamiz. Anaqa buni ham chillasi chiqmagan hali. Nimaki kim aytadi? Assalomu alaykum Bekzodjon podpischiklari. Mana biz Ona deb nomlangan yangi serial boshlaganmiz. Bekzodjonni YouTube kanalini tomosha qilib turinglar. Tez kunlarda kadr orti. Ha? Kadr orti. Ha, kadr orti backstage. Ha, kadr orti kanali. Kanalini ko'rib turinglar, xudo xolasa yangiliklar bu ko'p. Ha? Ke. Eshikni yop. Kel, qoching. Soyuz bor, soyuz. Motor! Yes. 44:22. Начали. Xumora. Bor, och. Xumora, uxlab qoldingmi? Bor, och. Xumora deyapman senga. Hayron qoladingiz. Xumora? Nima bo'ldi senga? Xumora, nima bo'ldi senga? Xumora, meni qo'rqitmasangchi. Xumora, meni qo'rqitmasangchi. Hazillashyapsanmi? Xumora deyapman. Xumora, Xumora, hazillashyapsanmi? To'g'ri. Xudo rostdan hushdan ketibdi. Ha. Ketdik mana keyin. Yo'q. Hozir deb kel. Xumora. Stop, bitta Xumorani krupnisini olaylik. Ham qizniki bor-a? Faqat pastga ishladi lekin aka. Mayli bo'lsa, восьмерка qilib olaylik. 35 gram to'g'ri. Tur demay, yo'liga qarab, kelganida charchaganda mehribonchilik qilib, butun umr ko'nglini olishga harakat qilib keldim. Bu odam bo'lsa bir martagina meni ko'nglimga qaramadi ya. Bir marta ham meni ko'nglim olmadi. Oyijon, nima bo'ldi o'zi? Nima deb bunchalik tortishib qolding? Madina eri bilan yarashib uyga ketib qoldi. Madina eri bilan yarashib uyga ketib qoldi. Yo'q, Madinaxon uylariga qaytdilar. Hada, dadasi bo'lsa indamay qo'yib yubordi. Hada, dadasi indamay qo'yib yubordilar. Ha, bu yaxshi-ku. Bu yaxshi-ku. Turmushlarini tiklatdilar. Turmushlarini tiklatdilar. Ko'z tegmasin, baxt tegmasin. O'zicha shunday ko'ngil sezib yurgan shunaqa bo'lishi. Nima deyapsiz? Nima deyapsiz? Ha, shuni deb urushdingizmi oyijon? Shuni deb urushdim. Nima, siz Madinaxon bilan Ulug'bekni yarashishiga qarshimisiz? Madinaxon bilan Ulug'bekni yarashishiga qarshimisiz? Uf, boring, yeyishga biror narsa tayyorlang. Boring, yeyishga u narsa tayyorlang. Xo'p, oyijon. Qurib ketgandek dardimni senga aytdimmi? Qurib ketgandek dardimni senga aytdimmi? Ha, o'shani ko'proq berish kerak, yana yig'lab berish kerak, ko'proq bering. Ketdik, переходda, ha. Ana shunday, молодец. Stop.